Mamlakatimizda mavjud kriminogen vaziyatni barqarorlashtirish doirasida giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish yo'nalishida Davlat xavfsizlik xizmatining chegara qo'shinlari va Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda qo'shni davlatdan kontrabanda qilingan katta miqdordagi narkotik moddalar to'xtatib qolindi. Xususan, oldindan kuzatuvga olingan Samarqand viloyati Urgut tumanida yashovchi 1989 va 1992 yillarda tug'ilgan 3 nafar fuqaro aylanma yo'llar orqali Tojikiston Respublikasining Panjikent tumaniga borib, narko savdogarlardan sof og'irligi 14 kilogramm 766 gram bo'lgan opiy va 14 kilogramm 958 gram gashish moddalarini olib, o'zbek-tojik davlat chegarasini buzgan holda O'zbekiston hududiga qaytib o'tgan vaqtlarda ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Ko'zdan kechirish davomida Tepaliqning vaqtida bittasida 15 o'ringa borib turgan yashish giyohvandlik vositasi qo'shilish bo'lgan bo'ldi. Ikkinchisida 15 dona o'rinlarda opiy giyohvandlik bo'lgan vosita olindi. Hozirda qonunbuzarlarga nisbatan Jinoyat kodeksining 246-moddasi 2-qismi va 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Boshqa holatda esa Samarqand shahrida joylashgan avtomashina qo'yish uchun mo'ljallangan garajni ko'zdan kechiramiz. Davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar organlari xodimlari hamkorligida olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida Samarqand shahar Orzu mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan xususiy avtomashina garaji xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Ushbu garajni mana orqa tomoni metal qoplama bilan eshikcha qo'ygan, ochdik, ichkarisida kul rangli granit tosh borligi aniqlandi. Natijada undagi maxsus tayyorlangan xufiya joyda marmar toshlar orasiga 9 kilogramm 40 gram opiy ekstraksiyasi yashirib qo'yilganligi aniqlandi. Ta'kidlash lozimki, bunday narkotiklar odatda xorijdan kontrabanda yo'li bilan olib kelinadi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 246-moddasi 2-qismi va 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, garaj egasini qo'lga olish bo'yicha choralar ko'rilmoqda. Qayd etish kerakki, har ikki holatdagi jinoyatlarni sodir etganlik uchun qonunchilikda 20 yilgacha ozodlikdan mahrum etish jazosi belgilangan. Hurmatli fuqarolar, kundalik hayotda shu kabi qonun buzilish holatlariga duch kelsangiz, Davlat xavfsizlik xizmatining 1520 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilib xabar bering. Shaxsingizning sir saqlanishi kafolatlanadi.